Qadim zamonda bir odil podshoh bor ekan. U adolatli, o'z xalqiga mehribon, saxiyligidan odil podshoh deb nom qozongandi. Podshoh ko'pincha shahar aylanishni, xalqining holidan xabar olishni yoqtirardi. Kunlarning birida podshoh otga minib, shahar aylanib, so'ng bozorga kirdi. Shu payt bozorda bir tilanchining "Podshohimizning umrlari uzoq bo'lsin. Faqat u bizga rizq beradi" deb baqirayotganini eshitib qoldi. Sal narroqda esa boshqa bir juldur kiyimli kambag'al qo'llarini osmonga cho'zib, "Rizqni faqat Alloh beradi. Rizqni faqat Alloh beradi" deb baland ovozda baqirayotganini eshitdi. Podshoh saroyga qaytgach o'ylanib qoldi va xizmatkorlariga xamir ichiga katta quyma oltin solib, non yopishni buyurdi. Non tayyor bo'lgach, podshoh bozorga bordi. Podshohni ko'rgan tilanchi, "Podshohimizning umrlari uzoq bo'lsin. U bizga rizq beradi" deya baqira boshladi. Podshoh uning oldiga bordi-da, ichida quyma oltin bo'lgan nonni tilanchiga berdi. Narroqda esa, "Rizqni faqat Alloh beradi" deb baqirayotgan kambag'alga hech narsa bermay, saroyga qaytdi. Chunki ikkinchi kambag'al faqat Xudodan so'rash bilan avora edi. Podshohdan esa hech narsa so'ramadi. Oradan bir necha kun o'tib, podshoh otga minib, yana bozorga bordi va yana o'sha tilanchini ko'rdi. Shu payt tilanchi yana, "Podshohimizning umrlari uzoq bo'lsin. U bizga rizq beradi" deb baqirib qo'llarini cho'zib, podshohning oldiga keldi. Buni ko'rgan podshoh hayron bo'lib, undan so'radi. "Nega yana tilanib yuribsan? Axir senga ichida quyma oltini bor non bergan edim-ku." "Qanaqa oltin haqida gapiryapsiz bilmadim-u, lekin bergan noningiz og'ir ekan. Men uni ichib pishmagan xom bo'lsa kerak deb yonimdagi kambag'alga berib yubordim" dedi tilanchi. Podshoh atrofga qaradi. Ikkinchi kambag'al joyida yo'q edi. Podshoh navkarlariga ikkinchi kambag'alga nima bo'lganini bilib kelishga buyruq berdi. Navkarlar tezda bilib kelishdi va ikkinchi kambag'al boyib ketganini, hashamatli uyda yashayotganini aytishdi. Buni eshitgan podshoh yonida turgan tilanchiga, "Bugundan boshlab mendan emas, Allohdan so'ra. Rizqni faqat Alloh beradi" dedi-da ortiga qaytdi.